Bir obunachim anchadan beri mana shu she'rni aytib bering degandilar. Agar she'r yoqsa, onangizga bitta yuborib qo'ying. Yomonsan deyishdi qarab ko'zimga. Qizingiz holini bir ko'ring ona. Ular ishonmaydi mening so'zimga. Qizim yomon emas deb qo'ying ona. Gullamay bog'larim bo'lganda xazon, qo'limdan tutganda azobli armon. Foniy dunyosida bo'lsam gar sarson. Sen mening qizimsan deb qo'ying ona. Yaqinim deganim ko'zim yoshlasa, do'stlarim qayg'ular tomon boshlasa. Yolg'izlik bag'riga bir kun tashlasa. Men doim sen bilan deb qo'ying ona.